Yor bo'lsin. Tirlar madadkor bo'lsin. Ilohim, yiqilmasdan, surinmasdan aka-uka bo'lib, do'st bo'lib chopasizlar. Boraverasizlar. Traktor haydaymiz yanimizga. Traktor palonlar eslaringdan chiqarmay aylantirish mutlaqo yo'q polvonlar. Traktor haydaymiz yanimizga. Haydang, haydang traktor, haydang. Haydang yana traktor. Bo'ldi, shu yerda to'xtab. Gilavni kimdir ichkaridagi? Sarkardalaringiz. Aka, siz. To'xtab turing, to'xtab turing. Aka, sizmi? Kim ismi? Rustam aka, sizmi? To'y, yo, tushing pastga aka. Nima qilasiz bu yerda 6 kishi? Ayting buni. Komil aka. Ya tushing aka, to'y sohiblari xafa bo'lyapti. Tushing-da, nima qilasiz? Ha, Rustam aka deyapti. O'zlari aytyapti, nima qilasiz aka? Tushing pastga. Yashil chapka aka. Qo'lida perchatkasi bor. Uncha nima qilasiz? Sizga gapiryapman men aka. Saloddin aka, hozirgi to'yday bo'ladi. Ildiz. Qarang. Ikki tomonda el turibdi, xalq turibdi. Olqish olasizmi, qarg'ish olasizmi? Savol ber. Olqish olasizmi? Tepada Alloh turibdi. Ko'rib qolsam, xalq bilan elga aytaman, mana shu boyagi ertalabki va'da bergan deyman, ko'pkari boshli. Erkakman deb chiqqan odamni ishi deyman. Hokim akaga aytaman, pol syomka qildirib, Urgut gruppa tarqatib yuboradi. Tushundingizmi? Traktor haydaysiz, kamerani tagiga burasiz. Kamera, pagurishda. Traktor haydang kamerada. Birinchi marta so'limlari. Boshlandi do'stlar. To'y sohiblarining onajoni Mastura hoji onamiz nomidan hijinglagan to'y 200 ming so'm bilan boshlandi do'stlar. Chopinglar. Hijinglagan to'y 200 ming so'm bilan birinchi marra so'limlar boshlandi do'stlar. Tabriklar do'stlar, kecha yilga katta chempionat to'yini bergan Qo'rama Hasanov boy akalarimiz Olatoy egasidan 300 ming so'm solim keldi. Qo'ramasdan Tamin boydan ham 200 ming so'm solim keldi. Qo'ramasdan Anvar boydan yana 500 solim keldi. Omon bo'lsin, kecha yilga katta to'y qilib bergan. Sog' bo'lsin, qara. To'y chapiryapti do'stlar. Birinchi marra solimlari gijinglagan to'y. Ot bo'ladigan to'y. So'mdan ustida chap qanotga. Harakat qilinglar do'stlar. Qani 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 polvon Mahkam Sherzod. Qodir rais bilan bizni qaldirg'och nomzodlari bilan shtabni polvoni Sherzod polvonni ko'tarildi yuqoriga to 1,5 million. Qani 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 Sherzod polvonni kelyapti yuqoriga qarab toy do'stlar. To 1,5 million so'm olollaysiz Sherzod polvon oxirigacha. Sherzod polvon oxirigacha mahkam bo'ling, keldi yuqoriga qarab toy toy. Toy 1,5 million. Sherzod polvon omon bo'lsin. Sherzod polvon Sariqtepa Nodir raisvomizning qaldirg'och nomzodlari bilan Sariqtepadan Nodir raisvomizning qaldirg'ochi bilan qani mahkam bu. Sunnatullo polvon. Qing'irdi polvoni. Sherzod polvon bir toy 500 ming so'mga Sariqtepa Qodir raisvomizning qaldirg'ochi bilan omon bo'lsin. Sunnatullo polvon Qing'irdi polvoni, Sunnatullo polvon ot. Tabraizni berga nomzodlari bilan Qing'ir. Tabraizni berkasi bilan omon bo'lsin. Qing'irdan Tabraizni berkasi bilan Sunnatullo polvon 1,200 ming so'm solib berasizlar. Tabraizni belgasi bilan omon bo'lsin. Qani mahkam bo'sh Sherbek. Sherbek polvon uchinchisiga. Boy qishloq Boymirzo akamizning ko'kbori nomloqlari bilan Sherbek polvon. Boy qishloqdan Boymirzo akamizni ko'kborisi bilan Sherbek polvon omon bo'lsin. Sherbek polvon Boy qishloq Boymirzo akamizni ko'kbori nomloqlari bilan tashadi. Boymirzo akamizni ko'kborisi bilan Sherbek polvon 1 kilo 200 ming so'mga ortinglar. Mana uchrasiyam. Ergashib Mannon tog'alarning salomlari. Mana uchtadagi uchrasiyam bir sarga 200 ming so'mdan haydang traktor. Ot kutib yigitlar, maylimi? Mana to'y davom etmoqda aziz do'stlar. Mana to'y davom etmoqda aziz do'stlar. Uchtadagi uchrasiyam bir sarga 200 ming so'mdan. Har sarga 300 ming so'mdan uchtadagi qani kelyapti, qani Bek Mahkam bor. Halol polvon. Halol. Bek polvon omon bo'lsin azizlar, bir sarga 200 ming so'm so'm berasizlar. Bek polvon, mashhur polvonlarimizdan Bek polvon. Bir sarga 200 ming so'mga tashadi. Sog'ondan Ferizboy akamizni 3 oltin nomloqlari bilan Sog'on. Ferizboy akamizni 3 oltin nomloqlari bilan tashadi. Omon bo'lsin. Sog'ondan Feriz akamizni 3 oltin nomloqlari bilan Bek polvon omon bo'lsin. Feriz akamizni 3 oltisi bilan Bek polvon. Bir sarga 200 ming so'mga tashadi. Ana, ikkitadagi kelasi bir sarga 200 ming so'mdan chopilyapti do'stlar. Chabinglar polvonlar, bug'doy yaralab ketmanglar yigitlar, ehtiyot bo'linglar ha. Qani Mehriddin polvon mahkam. Jo'rabek polvoni ko'rar Mehriddin polvonda ko'tarildi yuqoriga qarab bir sarga 200. Mehriddin polvon mahkam birin kelyapti yuqoriga qarab bir sarga 200. Halollaysiz Mehriddin polvon oxirigacha. Halol. Ichidan Nabi Hojibomizning yangi betnashkasi bilan Bekmurod polvon omon bo'lsin. Bekmurod polvon. Ha, yigitlar bug'doyga o'tib ketmanglar faqat yigitlar, iltimos sizlardan. Kelishdiga takan tashlab yuboring agar o'tib ketayotgan bo'lsangiz. Bekmurod polvon omon bo'lsin. Bir sarga 200 ming so'm Jo'rabek polvon ukalari. Mana beg'ubor polvonimiz chopilyapti do'stlar. 3 ta taka uzilmay yerdan. Mana harakatinglar do'stlar. Elektropich 200 ming so'mdan tirishga ketayotgan takalar o'ng qanotda bir sarga 200 ming so'm chopilyapti polvonlar. Harakatinglar do'stlar. Chopinglar polvonlar, qani to'y davom etmoqda aziz do'stlar. Bugun to'y, bugun quvonchli kun. Bekravot qishlog'ida barcha polvon otbozlar halol yig'ilib ajoyib bir ko'pkarni shohidi bo'lib turibmiz azizlar. Sariqtepani polvoni musulmon polvoni omon bo'lsin azizlar. Musulmon polvon bir sarga 200 ming so'm solib berasizlar. Bir sarga 200 ming so'm solib berasizlar. Sariqtepani polvoni musulmon polvon. Jazmandan Xudo rahmatli Bozorbomiz o'g'illari Yildirboy akamiz dotlari bilan tashadi. Yildirboy akamiz dotlari bilan tashadi qani mahkam. Allah! Yig'zot polvon Jazmandan Yildirboy akamiz dotlari bilan musulmon polvon bir sarga 200 ming so'mga tashadi. Yig'zot polvon omon bo'lsin, Bekzod polvon bilan omon bo'lsin, qani Sherbek mahkam. Sherbek polvonda kelyapti yuqoriga qarab bir elektr 200 oxirigacha ololmaysan. Qani Sherbek polvon, halol Sherbek. Bitta joyga tashlaysan, to'rttadaga, to'rtalasi ham. Abdurauf Hojibomizning salomlari, Rafiqboy Amerikani dadalarning salomlari. Bitta joyga tashlaysan, to'rttadaga, to'rtalasi ham $50. Urdi. Sherbek polvon omon bo'lsin, yiqilmagin ilohim Sherbek. Sherbek polvon. Boymirza akamiz ko'kborisimidi? Boymirza akamizning ko'kbori nomlari bilan bir elektrik 200 ming so'mga. Boymirza akamizning ko'kbori nomlari bilan tashladi. Uni tagidagi terilikni ko'rib, конечно, og'itdi Afzal. Qani to'rttadagi to'rtalasiga ham 50 dollardan Abdurashid Hojimamizni so'rimlari. Abdurashid Hojimamizni so'rimlari, aziz do'stlar, qani 50 dollardan to'rttadagi. Qani haydang traktor. Bugun to'y, aziz do'stlar. Bugun quvonchli kun. Urgut elida, Bekravot qishlog'ida Ahmedovlarning to'ylari. Rasulberdijon, Akbaralijon, Doniyorjon, Muhammadjonlar to'ylari to'rttadagi. Rafiqboy Amerikada Abdurashid Hojimamizni so'rimlari 50 dollardan har qaysi biri. Ana chavamiz, do'stlar. Polvon, mahkam bo'ling. Bekmurod polvonda kelyapti yuqoriga qarab 50 dollar oxirigacha halollaysiz polvon, halollang. Halollang, Bekmurod polvon. Halol. Bekmurod polvon omon bo'lsin, azizlar, 50 dollarga tashladi birinchisiga. Abdurashid Hojimamizni so'rimlariga 50 dollarga. Bekmurod polvon omon bo'lsin. 7 yoshdan yoshgacha, 70 yoshdan yoshgacha, to'yning bayrami, o'ynar qizlar yosh. Qani, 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 Abdusalom hoji, mahkam, mahkam bo'ling. Bekmurod polvon Xudo rahmatli Sulton Hojibomizning ajdar nomlari bilan, Sulton Hojibomizning ajdar nomlari bilan 50 dollarga tashladi, omon bo'lsin. Sulton Hojibomizning ajdari bilan tashladi. Abdusalom hoji polvon Kamongaronni polvoni. Abdusalom hoji polvon 50 dollar solib berasizlar, omon bo'lsin. Abdusalom hoji polvon. Samarqanddan Shoh Kainoti. Samarqanddan Shoh Kainoti. Samarqanddan Shoh yayinotlari bilan. Samarqand Arabxona Shoh yayinotlari bilan, omon bo'lsin. Qani, qani. Kelib ketdi. Shoh yayinotlari bilan, omon bo'lsin, Abdusalom hoji polvon. Samarqand Arabxona 50 dollarga tashladi. Qani. Yana ikkitasi chopilyapti, do'stlar, 50 dollardan ikkalasi ham. Yarabek polvonda ko'tarildi. Rabbim hojibomizning polkovnik nomlari bilan kelyapti yuqoriga qarab. Qani, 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 50 dollar Jo'rabek polvon oxirigacha. Halollaysiz, poklaysiz, Jo'rabek. Qani, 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 mahkam bo'ling. Polvonni zo'ri. Omon bo'lsin. Qani bo'lsa ham kelyapti, ikkinchisi ham, halollaysiz. Oxirigacha mahkam bo'l. Bekzod polvon yana. Omon bo'lsin. Bekzod polvon, Jo'rabek polvon, Algarda polvoni, Jo'rabek polvon Ispanza. Rabbim hojibomizning polkovnik nomlari bilan, omon bo'lsin, Ispanzada Rabbim hojibomizning polkovniki bilan. Jo'rabek polvon 50 dollarga tashladi Ispanzada Rabbim hojibomizning polkovnik nomlari bilan, omon bo'lsin. Bekzod polvon, Pravdoni polvoni. Oxunjon do'stimiz Salim Amerika notlari bilan. Oxunjon do'stimiz Salimboy Amerika notlari bilan. 50 dollarga qanotinglar, yigitlar. Qara. Traktor haydaysiz, uchtadaga tashlaysiz, uchalasi ham birgina 200 ming so'mdan haydang traktor. O'rta bilan haydamang traktor, o'rta bilan. Uchtadaga uchalasi ham birgilam 200 ming so'mdan davom etadi, azizlar. To'y solib kelgan omon bo'lsin. Aytayman, Rufat jo'rasidan bir kichkinagan toy solib kelgan omon bo'lsin. Aktam usta o'g'illari Shahri akamiz nomidan bir toy solib kelgan. Rashid Hojibamiz nomidan 400 dollar solib kelgan omon bo'lsin. Shayxuddin akamizdan, amakilaridan Ramzan Amerikada 200 dollar solim kelgan va Turli akamizdan 400 dollar solim kelgan va Turli akamizni o'g'li Laziz doktor nomidan 100 dollar solim kelgan. Faxrullo akamiz nomidan pachalardan 400 dollar, İlyas akamiz nomi pachasi 400 dollar, Shunqar jo'ralardan 200 dollar, Hazrat Marat akamizni o'g'illari Shohir akamizdan 400 dollar, Rahim aka Glavrashdan 100 dollar solib kelgan, Bekmurod jo'rasidan 100 dollar, Bektemir jo'rasidan 100 dollar, Qodir jo'rasidan 100 dollar. Mahkam bo'ling. Bektosh polvon omon bo'lsin. Bektosh polvon. Hozir to'xtab turing, ot teran bo'ladi. Bektosh polvon omon bo'lsin, azizlar. 1 kilo 200 ming so'mga. Bektosh polvon. 1 kilo 200 ming so'm solib berasizlar, Bektosh polvon. Boyqishloqdan Qodir fermerda qaytmasi bilan Qari Muhammad mahkam bu. Boyqishloqdan Qodir fermerning qaytmas nomlotlari bilan Bektosh polvon 1 kilo 200 ming so'mga. Qodir aka fermerning qaytmasi bilan tashadi. Raqida endi yana bitta tashlanglar o'sha yerga. Tashlanglar o'sha yerga yana bitta 1 kilo 200. Muhammad polvon Urgut bag'ashdi. Farhod hoji omon bo'lsin, Shuhrat hoji akalarimizning Dubai nomzodlari bilan 1 kilo 200 ming so'mga. Xo'jayliq polvoni. Ana Farhod hoji, Shuhrat hoji akamizning Dubai bilan 1 kilo 200 ming so'mga Muhammad polvon omon bo'lsin. Habibulloh jonni Dubai bilan, Maradonani sherigi bilan 1 kilo 200 ming so'mga tashladi, omon bo'lsin. Qara Hoji Akbar mahkam. Hoji Akbar polvon mahkam va kelyapti yuqoriga qarab 1 kilo 200. Halollaysan, Qayroqlini polvoni. Omon bo'lsin Hoji Akbar polvon. Husomiddin aka bankir o'g'illari. Ming so'm so'rab berasizlar. Dadalari Husomiddin bankirning chempion nomlari bilan, dadalari Husomiddin aka bankirning chempioni bilan Hoji Akbar polvon otalari noti bilan, chempioni bilan ayda. Trak yana pastga. Ortalaringizmi? Uchta taka, uchalasi ham sarka. Haydang pastga. Traktor o'rta bilan haydab ketavering. Uchta taka, uchalasi ham sarka polvonlar, chapinglar do'stlar. Abdusalom Hoji polvon omon bo'lsin, Samarqand Arabxona shoh yaynotlari bilan omon bo'lsin. Betan nomotlari bilan tashadi Abdusalom Hoji polvon. Samarqand Arabxona shoh yayining betan nomlotlari bilan tashadi. Bir-bir so'rim Sardor doktordan 200 dollar so'rim kelgan. Xayrullo akamizdan amaklaridan 100 dollar, Jalon akasidan ham 100 dollar, G'ayrat domladan 100 dollar, To'ybalani tog'asi Ravshan doktordan 200 dollar, Rustam akamizdan 100 dollar solim kelgan. Solim berganlar niyatlariga yetsin. Qoravoy marramizga Sunnatullo polvon omon bo'lsin degani Hamroqul hojibomizning dollar nomlotlari bilan tashadi. Hamroqul hojibomizning dollari bilan kimda yiloni kam bo'lsa kelaveringlar, bemalol. Qara. Pasha pochchalardan 100 dollar solim kelgan. Zafarjon bolalardan 100 dollar. Bobur akasidan 1 million so'm solim kelgan. Shahob tog'asidan 50 dollar. Bahriddin tog'asidan 50 dollar. Begijon aka qo'shnisidan ham 50 dollar solim kelgan. Bahriddin aka Beshkapadan 50 dollar solim kelgan. Shodmon tog'alardan 100 dollar. Firdavs akamizdan To'rabekdan 100 dollar solim kelgan. Qamariddin tog'alar Ergashdan 50 dollar solim kelgan. Chag'izmon Husan tog'alaridan 1 million so'm solim kelgan. Ro'ziyev Hoji akamizdan 500 ming so'm solim kelgan. Beshkapa musulmon akamizdan 100 dollar solib kelgan. Qani keldi yuqoriga qarab Sog'dullo polvon. Bir sarka. Musulmon hojibomizdan 100 dollar solib kelgan. Qara qara mahkam bu. Zinakdan Zoid qassob, Zoid qassoblar ko'la nomlari bilan Sog'dullo polvon Zinak. Va yutqazsabdi akula nomlotlari bilan Sag'dulla polvon bir sarga 200 ming so'mga tashladi. Cho'rna akula nomlotlari bilan va yutqazsabdi cho'rna akulasi bilan. Ha. To'xta, to'xta, yo, to'xta turing. Polvon deydan bo'laylik-da. Qora buloqdan olim polvon ot. Qora buloqdan Rustam akamizni o'g'ri nomlotlari bilan olim polvon. Rustam akamizni o'g'risi bilan Qora buloqni polvoni, Qora buloqni oti bilan omon bo'lsin olim polvon. Rustam akamizning o'ris nomlotlari bilan bir sarga 200 ming so'mga tashladi Qora buloq olim polvon. Rustam akamizning o'ris nomlotlari bilan bir sarga 200 ming so'mga tashladi. Mana pastdagi sarga, yuqoridagi gilam 200 ming so'm ustida. Yorqin polvon aka, bu so'rayapti muxlislaring. Pravda yorqin, ha? Beshkapa musulmon hojibomizdan 100 dollar solim kelgan. To'y bolalarni bobosi Mirsaid akamizdan, Mulg'ondan bir gijinglagan to'y solim kelgan. To'y bolalarni Jamoliddin tog'asidan ham bir to'y 500 dollar solim kelgan. Saidi Boymurat akamizdan bir sarga solim kelgan. Mirzayev tog' qo'shinlaridan bir sarga, Boboqul akamizdan 100 dollar, Tohir bojasidan 100 dollar, to'yvarlarda tog'asi Jamshid akamizdan 1 million so'm, Tohir aka Hamroqulovdan jo'ralardan 100 dollar, Yeriz aka Suyaribdan 100 dollar, Ahror Sunnat akamizdan 50 dollar, Eldar aka Sadullayevdan 100 dollar solib kelgan. Ablayev Dilkash aka siz jo'rasidan 100 dollar. Qara, ko'tarildi yuqoriga qarab. Dollar. Olmaotadagi doktor jo'rasidan ham qani keldi yuqoriga. Qahramon polvon omon bo'lsin, azizlar. Amakilari Shavkat aka Damasini ko'tkaptar nomlotlari bilan. Shavkat aka Damasini ko'tkaptar nomlotlari bilan tashad omon bo'lsin. Qahramon polvon Abdusalom hoji polvon keladi. 50 dollarga qani ikkitadagi ikkirasi ham yigitlar. Ikkita bechi 200 ming so'mdan tirishkada ketayotgan barcha takalar. Chabinglar, do'stlar. Ana orqadagi taka bekor bo'lgan, yigitlar. Chopib o'tirmanglar uni. Armamat doktordan 50 dollar solim kelgan. Mirzabek akamizdan 200 ming so'm jo'ralardan, Shohruz jo'rasidan 400 ming so'm. Ixroj tog'asidan 250 ming so'm solim kelgan. Ahror jo'ralardan Inom aka Ahrorovdan 500 ming so'm, Sherniyoz polvondan 300 ming so'm. Marat polvondan 300 ming so'm solim kelgan. Kamangaran Shavkat aka Damasini Temirko'k nomlotlari bilan qahramon polvon Kamangaran Shavkat aka Damasini Temirko'k nomlotlari bilan tashlab omon bo'lsin. Ana qani ko'tarildi yuqoriga qarab kelyapti yuqoriga. Elektr bechi 200 kelyapti yuqoriga qarab polvon oxirigacha ololmaysiz polvon, mahkam bo'ling. Shahbozmi ismingiz? Shahzod polvon dadalari Mardon rais To'yamon nomlotlari bilan Shahzod polvon dadalari Mardon raisbomizning O'tayamon nomlotlari bilan tashadi. Dadalari Mardon raisbomizning O'tayamoni bilan Shahzod polvon omon bo'lsin. 600 100 Rag'ashli Shuhrat hoji akamizdan 200, Siroj aka Jabborovdan 200 ming so'm. Sovg'ondan Uzoq bobomizdan 300 ming so'm, Rahim aka doktordan 100 dollar. Xolmurod aka Aloviddin jo'ralardan 200 ming so'm kelgan. Mana Salim aka Zambarakdan 200 ming so'm kelgan. Qara, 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 keldi yuqoriga. Laziz polvon omon bo'lsin. Samandar polvonni bel bolasi. Yok mu adam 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 gelmedi gelmedi. O'rtadan Qamar raisni. Imperator nomloqlari bilan Do'lta. Amar Raisbomizning imperator nomloqlari bilan Laziz polvon reklama qildi, omon bo'lsin. Amar Raisbomizning imperatori bilan. Qani, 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 kelyapti, qarang, qarab sher. Ya boshqami? Qani, qani, oxirigacha ola olmaysiz. Sarvar polvon bu. Ya ilg'or, uzr. Changda aniq ko'rinmayapti-da polvon. Polvon qarang, bitta bu yoqqa qarangda, changda odam bet ko'rinmay, bu bir qaramangda. Uzrda lekin. Ha, akangizmi? Ha, ilg'or polvon omon bo'lsin azizlar. Amon Qodondan Sardor aka zulmoydotlari bilan Ilg'or polvon Amon Qodon. Sardor aka zulmoydotlari bilan Ilg'or polvon omon bo'lsin, o'rtagidaski 200 ming so'mga tashadi. O'rtagidaski 200 ming so'mga Amon Qodonlik mehmonlarimizni soniga otlari bilan. Amon Qodonlik mehmonlarimiz oti bilan omon bo'lsin Ilg'or polvon. Ortingda yigitlar. Ana. Qamar Rais imperatori bilan Laziz polvon omon bo'lsin Laziz polvon. Qamar Raisni imperator nomlari bilan traktor sal o'ng tomonga olib bering. Harakatinglar do'stlar, uchtada keyin ucharasiga bir sarga 300 ming so'mdan chopiryapti do'stlar. Urgut Chag'izmonga 4 dekabr kuni Xudo xohlasa Toshkent Ohangaranga Temir Oza choyxona rahbari Dilbar hoji onamiz uyushtirilgan katta uloq ko'pkariga barchalarni taklif qilamiz. Bitta Hyundai avtomobil, bir Gentra, bir Nexia, bir Cobalt, 20 tuya, 20 toyli katta chempionat to'y. Xudo xohlasa xizmatimiz o'taverasizlar 4 dekabr kuniga. Toshkent Ohangaranga. Mana yana yaqin-yaqin to'ylarimizni e'lon qilib boraveramiz, yigitlar. Mana chopiryapti do'stlar. Yarqin polvon harakat qil, so'rayapti muxlislaring. Mercedesga safari ko'tarildi yuqoriga qarab. Ko'tarildi yuqoriga bir sarga 300. Qani, qani, oxirigacha ololmaysiz polvon keldi yuqoriga bir sarga 300 halollang. Xo'jayin polvon. Ya 200 uzr. Bir sarga 200 ming so'm. Qara. Xo'jayidikdan Tojiqul Islom zotlari bilan, Tojiqul Hojibomiz zotlari bilan. Hojiqul Hojibomiz zotlari bilan bir sarga 200 ming so'mga Xo'jayidik. Hojiqul Hojibomiz zotlari bilan omon bo'lsin.